Siyabi nima degan ekan maftuna? Ha, siyabi nima degan ekan? Siyabi manimcha yo soch yoki yo'q. Siyabi degani kiyimlarimni degani. Ha, kiyimlar. Ha, kiyimlarimni kiyaman. Sabun kiyim degani. Sabun kiyim. Sabun kiyim. Siyab o'shani ko'pligi. Sabun kiyim. Siyab o'shani ko'pligi. Kiyimlar bo'ladi. Hop. Ye qo'shilgan sababi kiyim. Amshutu. Tarayman degani. Amshutu. Tarayman degani. Sha'ari sochimnimi? Sochimni tarayman taroq bilan. Yo, taroq bilan degan so'zi yo'q bo'ldi. Kiyimlarini kiyimlarimni kiyaman. Taroq turganiga yo'q. Kiyimlarimni kiyaman. Sochlarimni va sochimni tarayman. Mushtun taroq anaqa degani. Mushtun taroq degani. Xo'p, keyingisi. Bo'ldi, ustoz, tushundim. Durdona. Durdona iqroi. Sa'idun va ana albasu siyabi va amshutu sha'ri. Xo'p. Va men ham sochlar kiyimlarimni kiyaman, sochlarimni tarayman. Jayid. Safha Taliya, iqroi Saida. Menim ustoz bitta sochimni tarayman, xato gapirdim. Sochlarim bo'lmasa kerak. Ha, sochimni bo'ladi. Xo'p. Valid. Atanawalu ta'lamu. Ta'amal. تعامل تعامل لا يوقت تعامل تعامل افطاري افطاري مس زافترك ديجانا افطاري Xo'p. A, zafirga. Xo'p. Fis-sabahi. Amin. Fis-sabahi va oxirgacha o'qimadingiz, ha? Va ashrabu. Va ashrabul al-khali. Ba. الحليب الحليب حليب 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 خوف الحليب ترجمي أتناول أتناول طعام الإفطار في الصباح Atanavalu tanavul qilaman degani. Tanavul qilaman. Ertalab nonushta tanavul qilaman va qaysini bilmayapsiz? Ashrobu ichaman degani. Ashrobu ichaman degani. Halib sut degani. Demak, ertalab nonushta qilarkan nima icharkan? Sut icharkan. Sut ichaman dedi.